Polmurod Nurmatovni jangga chaqiraman. Polmurod aka, agar kibr bo'lmasangiz, ushbu rezervda hech qanaqa gap so'zlarni qabul qilasiz. Hammaga rahmat. Shahdan keldi, bir pas suga qolmadi. Samarqanddan keldi. Shukrasiz, tushsin, bir et tayyorlasin. Birinchi raund tugadi, dam olib turamiz. Assalomu alaykum. Sizlar mana Qashqadaryodan ukam menga vizif tashlovdi. Aka kibr bo'lmasangiz, vizif qabul qiling. Jang qilamiz deb vizif qabul qildik. Aka bir o'zim angrenga boraman sizdan sparring qilishga dedi. Mujik сказал, mujik сделал. Angren shu tomonini hurmat qildim. Rosa jahlim chiqdi bu boladan, lekin mard bo'lib Qashqadaryodan bir o'zi kelibdi. Yurtimizda shunaqa mard o'g'lonlar bo'lgani yaxshi. Lekin bu mardlikni, bu yurakdagi quvvatni to'g'ri yo'lga ishlatish kerak. Bo'lmasa bugun o'sha qayta yeb qolasiz. Faqat rozi bo'ling yanga. Roziman aka. Xurdat qildim, maladez. Yerimasdan ketdi. Bitta pechatkada tushdim, bittasi qolib ketibdi-da uyda. Shunga bittasiga tushishga majbur bo'ldim, to'g'ri tushunasiz-da. Bittasi ham yetdi o'zi. Faqat rozi bo'ling. Roziman aka. Rozi bo'ling, maladez. Boshqa yoshlarga ham ibrat bo'lsin. O'zimizdan kattalarni hurmat qilaylik, jangga vizir tashlashdan oldin nima deyotganimizni o'ylab ko'raylik. Men bu ukamdan rosa jahlim chiqdi. Juda jahlim chiqdi, lekin bitta narsasini hurmat qildim. Va'da beraman aka, bir o'zim boraman siz yoningizga angrenga dedi Qashqadaryodan. Ishonmadim, kelmasa kerak desam ketdi. Endi qolamiz. Niyatim borligi uchun u kishiga vizir tashlagandim. Hech qanaqa piar uchun emas. Shuni aytib qo'ying. Ay, Alloh xayrlasin. Maladez uka. Musobaqalaringizda omad, xudo xolasi yurtimiz bayrog'ini ko'taradigan, yurtimizga, jamiyatga foydasi tegadigan yaxshi sportchilardan bo'ling. Go'zal, maladez, baraka. Rahmat. Rozi bo'ling. Vizirga qabul qilganim uchun ham, keyin kibrsin deganim uchun ham uzr so'rayman. Hafta oldin uzr so'rayman. Aka sizni kibr deganim uchun hamma og'izda uzr so'rayman. Men kechirdim. Men kechirdim. Siz ham rozi bo'ling, go'zal.